Assalomu alaykum. Chevrolet Lacetti avtomobili sotiladi. 2006-yil ishlab chiqarilgan, 244 ming kilometr yurgan, probegi, mexanika, gaz o'rnatilgan. Narxi 67 million so'm aytilyapti. Bitta-ikkita joyida kraskasi bor, suyagi butun. Udar yemagan. Gaz 90 tali gaz balon o'rnatilgan. Denovda. Murojaat uchun telefon raqami 90'lı kod bilan 926 27 17. Just make it right instead of dreaming right.